assalomu alaykum qadrli do'stlar, bugun sizlar bilan birgalikda statementlarni ko'ramiz, ya'ni if statement va else if statement. If statement bu shartnomalar hisoblanadi va ifni to'g'ridan to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsa, if bu agar degan ma'noni bildiradi bizaga, xuddi shu ko'rinishda bo'ladi. Ifning anaqasi sintaksisi, yozilish turi quyidagicha bo'ladi. Aynan shu if deb yozilgandan keyin ikki qovus ichiga biz shartimizni beramiz. Agar shu shartimiz rost bo'lsa, pastga o'tadi, pastda sizlar yozgan amaliyotni tekshirib ekranga chiqarish kerak bo'lsa, ekranga chiqaradigan amaliyot bo'lsa, ekranga chiqarib beradi. Ya'ni demoqchi bo'lganim, if statement yolg'on yoki rostligini tekshirib beradigan dastur desa ham bo'ladi. Qo'pol qilib aytganda dastur emas-ku, dastur deb hisoblab tursak bo'ladi boshlanishiga. Ya'niki bu if ichida shart beriladi, shu shart ichini ko'radi. Agar kompyuter to'g'ri deb bilsa, rost deb bilsa, u mana bu amaliyotni amalga oshirib beradi. Agar yolg'on bo'ladigan bo'lsa, sizlar hech narsa bermagan bo'lsanglar, ya'niki shu dastur bilan shu o'zi to'xtatgan bo'lsanglar, bo'ldi, u chiqib ketadi yolg'on bo'lganiga. Agar yolg'on bo'lib turib, sizlar bu yoqqa else if degan komandani bersanglar, bu yerda ham xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi, sharti bo'ladi. Shartdan keyin albatta ikki curl breaksdan keyin amaliyoti bo'ladi. Agar bu if ichida yolg'on olgan bo'lsa, ya'ni bu tenglashtirishimi yoki amaliyot yoki shart xato ketgan bo'lsa, bu ketadi, yolg'on deb biladi, pastga tushadi. Pastda ham xuddi shu ko'rinishni tekshiradi. Agar shu rost bo'ladigan bo'lsa, else if ichidagi amaliyotni ekranga chiqarib beradi. Agar bu ham yolg'on bo'lib ketadigan bo'lsa, bu yana dal tushadi. Else if degan komanda bor bo'lsa, xuddi shu shartni tekshiradi. Agar shartimiz to'g'ri keladigan bo'lsa, quyidagi amaliyotni bajaradi va ekranga chiqarish kerakli bo'ladigan shartlari, komandalari bo'lsa, funksiyasi bo'lsa, uni komandaga ekranga chiqarish mumkin. Va else deganimizda bor, bu yerda to'g'ridan to'g'ri amaliyot beriladi. Ya'ni else degani bu tepada ko'rsatilgan if else yoki else iflar to'g'ridan to'g'ri ishlamagan bo'lsa, shularni ichidagi shartlar to'g'ri kelmagandan keyin shu shartlardan tashqari bo'lgan shartni ko'radida, o'ziga shart olmasdan o'sha qolib ketgan bitta dona shartni ekranga chiqarish mumkin. Misol uchun ko'paytiruv, qo'shuv, bo'luvlarni ko'radigan bo'lsak, if ichiga birinchi bergan bo'lsak, misol uchun ko'paytiruv amalini, else if ichiga bergan bo'lsak qo'shuv amalini, bunisiga bergan bo'lsak ayrovni, bizda qolib bo'luv. Demak, else so'ziga faqat bo'luv amali qoladi va shu amalni amaliyotda qanaqa ko'ringan bo'lsa, xuddi shu ko'rinishda chiqarib beradi. Bularni hozir man tushunarliroq bo'lishi uchun tushuntirib o'tib ketdim. Hozir yana praktika qilamiz. Bir ikkita misolni keltirganimdan keyin bu tushunarli bo'ladi. Bu yerga man tayyor qilib qo'ydim. Ya'ni if ning ichida qanaqa operatorlar qo'llaniladi. Ya'ni ko'rishingiz mumkinki, kichik operator xuddi shu ko'rinishda yoziladi. Ketma-ketligi bo'yicha buni ko'rib bilib olishingiz mumkin. Kommentga olib qo'yganman. Kelinglar endi biza bitta o'zgaruvchi ochiluvdi butun son ko'rinishdagi va uni hozircha tenglab qo'yilu 65 ga. Buni hozir skan qilsa ham bo'lardi, lekin sal tushunarliroq bo'lishi uchun shu ko'rinishda qilaman. Ana endi buni tenglashtiramiz, if qilamiz. Agar devondan a, ya'ni 65 ten bo'lsa 65 ga, ya'ni kompyuter uchun aytaman bu narsani, ekranga menga chiqarib bersin. Sizning kiritgan if agar a teng bo'lsa 66 ga,
Xolisi mana shu shartni munaqasiga qilamiz dedi. Kompyuterni qanaqa ishlashini ko'rsatib beraman. Siz kiritgan son 66 bo'ldi. Nega unaqa bo'ldi? Ha, men bu aytgancha printf o'zgartirmam mana. Siz kiritgan son 65. Bu hozir qanaqa ishlaganini tushuntirib o'tib ketaman. Ya'ni bu kompyuterga bizni ya'ni dasturimizga o'zgaruvchi ochdik va shu o'zgaruvchimizga 65 sonni kirgizib qo'ydik va bu kompilyator qotganda pastga tushyaptida if ko'ryapti, ya'ni shartini ko'ryaptiki a barobar 66 ga. Agar a 66 ga teng bo'ladigan bo'lsa, ekranga sizni kiritgan raqamingiz 66 degan satrni chiqarib berganda buyruq berdi. Bu yoqqa tushdi, qaradi, sharti 66 ekan. Yo'q dedi. Demak, u bizga yolg'on deyapti, ya'ni to'g'ri kelmaydi deyapti, deb pastga tushyapti. Else if ko'ryapti, ichini ko'ryapti, ya'ni shartini ko'ryapti dedi. A agar A 65 ga teng bo'ladigan bo'lsa, printf siz kiritgan son 65 ni ekranga chiqarib ber degan satr keldi. Misol uchun mana mana printf o'zgartiradigan bo'lsa, bugun havo yaxshi. Bugun havo yaxshi degan ko'rinishda satr ekranga chiqdi, ya'niki 65 ga teng bo'ldi. Keldi, endi buni scanf orqali a ga o'zgaruvchisiga o'zimiz miqdor beramiz. Ana endi shunaqangi qilaylikki, printfda mana bitta shart beraylik foydalanuvchiga. Mana endi bu nima bo'ladiki, men endi else dan foydalana olaman. Endi else qilaman, endi tushunmasanglar bo'ladi bemalol. Else da shart bo'lmaydi. Printf da hozir unaqa chiqaramiz. Ya'niki kod qanaqa ishlaydi? Yana boshidan o'qib beraman. Kompyuter o'zida xotirasida a o'zgaruvchisini ochyapti. Keyin pastga shunday tushyaptida u a ga ya'ni o'zgaruvchini ichiga hali miqdor qiymat solgani yo'q, просто коробкаni ochib qo'ydi. Keyin pastga tushyaptida printf funksiyasini ko'ryapti va mana bu satrlarni ekranga chiqaryapti, ya'niki 66 va 65 sonlardan birini tanlang deb satrga chiqarib berdi va scanf funksiyasini ko'rdi. Scanf funksiyasi foydalanuvchi kirgizadi 66 yoki 65, xohlasa boshqa sonni kirgizsin. Agar 66 ni kirgizadigan bo'lsa, ya'ni agar a 66 ga teng bo'ladigan bo'lsa, kodimiz, shartimiz rost bo'lsa, shularni o'zini o'qiydi, ya'ni if o'zini manbadan o'qiydi, kompyuter manba tomonini tashlab yuboradi, o'qimaydi. Aynan shu joyini o'qigandan keyin, bu ichiga kirgandan keyin mana mana amaliyotni ko'radi, printf amaliyotini ko'radi va sizning kiritgan raqamingiz 66 degan satrni ekranga chiqarib beradi. Agar a emas 66 emas boshqa songa teng bo'ladigan bo'lsa, buni yolg'on deb biladi va keyingi etapga o'tadi. Keyingi etapga tushganida bizda a teng 65 ga, ya'ni agar a 65 ga teng bo'ladigan bo'lsa, printf qilganda, ya'ni ekranga shu satr chiqargin degan komandamiz bor, buyrug'imiz bor. Agar bu kodimizda ham yolg'on bo'ladigan bo'lsa, u pastga tushadi. Pastda bu else deyapti, shart berilmadi. U qanaqa ishlaydi? Biz tepada ko'rsatib o'tib ketdikki, ya'ni 66 va 65 sonlardan birini tanlang dedik. Agar foydalanuvchi 66 ni ham 65 ni ham tanlamasa, demak biz bilamizki, u boshqa sonni tanlagan. Demak, biz bu yerga shart berib o'tirishimiz shart emas va unga shunaqangi satr chiqaraylikki, san charchabsan degan bir satr chiqsa, buni sahranish qilamiz va kodni yozib ko'ramiz. Bunga bir qiymat beraylik, ya'ni 96. Bizaga charchabsan degan satr ekranga chiqdi
boyga tushuntirganimdek, bizda 66 yoki 65 o'rta, ya'ni ikkita son emas, balki boshqa sonni tanlaganimiz uchun kompyuter bizga ekranimizga charchabsan degan satrni ekranga chiqarib berdi. Xo'p, agar buni endi 66 qiladigan bo'lsak, siz kiritgan raqam 66 degan satr chiqdi. Agar biz 65 kirgizadigan bo'lsak, bugun havo yaxshi. Agar biz yana 52 kirgizadigan bo'lsak, charchabsan degan satr ekranga chiqadi. Ana endi yana ham tushunarliroq bo'lish uchun biz ya'ni integer qilamiz, albatta, ya'ni ab degan o'zgaruvch ochamiz va unga foydalanuvchi kirgizsin. Keldi, shunaqangi qilaylikki, bola baho olsin-da, uyga kelgandan keyin ota-onasiga necha olgan etsin va onasi unga necha olganiga qarab konfet ajratib bersin. Ya'ni u qanaqa bo'ladi? Onasi birinchi o'g'lidan so'raydi, necha baho olding degan. Hop, ana endi o'g'li onasiga necha baho olganini o'zi aytsin. Buning uchun biz scanf funksiyasidan foydalanamiz. Ana endi agar o'g'li bo'ladigan bo'lsa, 5 ga teng bo'ladigan bo'lsa, bizga onasi aytsinki, ana endi biz bilamizki, baholash sistemasida nafaqat 5, balki 4, 3, 2 baholari ham mavjud. Ana endi kelinglar, biz bu yoqqa else if qilamiz. Ya'ni ABMizani shartiga tenglashtiramiz 4ga va bu yoqqa shart beramiz. Printf. Endi onasi aytsinki, yaxshi bolam, sanga bugun konfet beraman. 5 olgan edi, 5 ta shokolad olardi bechara. Ana endi man xato qildim, else mas bo'tki, else if bo'ladi. Else if endi 3 bahosini ham ko'rib o'tib ketamiz. Ya'ni agar bola 3 olgan bo'lsa, onasi aytsinki, yo'q, sanga bugun hech narsa bermayman. Nuqta virgul har doim o'qib ketadi menda. Ana endi biz bilamizki, endi faqat 2 yoki 1 yoki 0 qo'yish mumkin. Va onalar yoki adalar har doim 2 yoki 1 yoki 0 olib borsanglar, baho endi 0-1 bo'lmaydi-ku, endi qo'pol qilib aytmoqchiman, tushuntirish uchun. Samasa bo'y yoki kalta yeysizlar yoki bitta so'kishdan ishlatsanglar kerak, manimcha. Shuning uchun bunga shart berib o'tirmaymiz. Hozir buni qanaqa ishlashini ko'ramiz. Mantiqa while qilib qo'yaman, buni keyin xudo xohlasa sizlarga tushuntirib o'taman buni. Bu juda ham boshqa tema. Ya'ni man bu hozir ana programmani qayta qayta yurg'izmaydi, so'rursin demoqchiman. Salom bolam, bugun necha baho olding degan savolga 5 deb javob berdi. Barakalla bolam, sanga 5 ta shokolad beraman deb mana chiqardi. Mana manda yana qaytadan ishlab ketdi bu while'ni kuchi. Bu while yozishimdan maqsad
hozircha tushuntirib o'tib ketaman. Bu sikl aylanaveradi, ya'niki mandan qayta qayta salom, bolam bugun necha baho oldingi so'raveradi. Bunga ahamiyat bermasligingizdan so'rab qolaman, просто men uchun udobniyroq, menga udobniyroq bo'lish uchun qilindi. Hop, mana misol uchun kod yozadigan bo'lsak, ko'rishimiz mumkin, salom bolam, bugun necha baho olding degan satr ekranga chiqdi. Kod tepadan o'qib kelyapti va scanf deb bizdan so'rayapti. Mana bu yerda so'rayaptiki, foydalanuvchi bu son kiritsin. Kelinglar tepadagi misol uchun 2 dan boshlaymiz. 2 ni bossak, mana xipchinim qani degan satr ekranga chiqdi. Kod qanaqa yurdi? Kodimiz tepadan tushib keldi. If ichiga kirib ko'rdi, 5 ni ko'rdi, 2 ni emas, demak bu yolg'on dedi, pastga tushdi. Ya'ni else if ichiga kirdi, to'g'ri ko'rdi, 2 emas dedi, demak bu yolg'on dedi. Pastga tushdi, ya'ni 3 ni ko'rdi, 2 ni ko'rmadi, demak bu yolg'on dedi. Keyin yana pastga tushdi, shartini ko'rmadi. Demak, deyapti kompyuter, 3 yoki 4 yoki 5 dan tashqari necha son kirgizsa, mana mana bu narsani ekranga chiqarishim kerak ekan degan narsani ko'rdi va rost deb bilib, ekranga mana xipchinim qani degan satr ekranga chiqardi. Buni hozir bitta minusi bor. Ya'ni biz misol uchun yana mana salom bolam, bugun necha baho olding degan so'rov ekranda ko'rinib turibdi va biz bu yoqqa 96 ni kirgizadigan bo'lsa ham xipchinim qani degan narsani ko'ramiz. Chunki else deb biz shart bermayapmizki, ya'ni 5 4 3 dan tashqari necha sonni kirgizsa ham xipchinim qani degan buyruq, ya'ni buyruq gap chiqsin degan narsani kirgizib qo'ydik. Boy aytganimdek, baholashda 5 4 3 2 1 0 dan tashqari boshqa anaqa yo'q, ya'ni baholash sistemasi yo'q. Shunga biz else o'zida foydalanib qo'ydik. Hop, ana endi keldi, biz 5 olganini ko'rsataylik. Mana barakalla bolam, senga 5 ta shokolad beraman degan satr ekranga chiqdi. Hop, keyin biz 3 qirg'iz ko'rishimiz mumkin. Mana senga bugun hech narsa bermayman degan satr ekranga chiqdi. Ya'ni if else hozircha kichkina bir tushunarliroq bo'lish uchun oddiyroq misol bilan ko'rib o'tib ketdik. If else, ya'ni ikkita darsli bo'lamiz. Keyingi dars ham if else bo'ladi. Unda yana ham tushunarliroq bo'lish uchun juda ham kattaroq kodlarni terish o'rganamiz. Ya'ni kattaroq yoki kuchliroq bir kodlarni ko'ramiz. Sizlar bilan ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'lasizlar.